Bugün açık açık narsani ko'rsataman. Mana shu hozir 20 taga yaqin mashina bor. Qanaqa radar, ya'ni antiradar ishlatyapti. Mana shu K5 dan boshlaymiz. Xolis. To'g'risini ko'rsataman. Nima ishlatsa o'shani ko'rsataman. 8800. G'ichirlab ketdi. Neolayn 0. Так, 7700. Malibu'da. Inspektor ekan. Xonji mashinamizda nima turibdi? Va, mana Neolayn bu ham. Hyundai mashinamizda. Neolayn turibdi mana. Xo'p. Gentry'da nima? Hech narsa yo'q. From the underworld, coming for the underground.